Mashalloh, mashalloh. Hamid qo'lidan mazali palov yegan odam bo'lmasa kerak To'rtko'l tumanimizda yana. Gap bu shuncha narsani. Vay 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 vay. Go'shtlarni chavib yine inshaalloh. Mazali palovni har doimda Hamid og'am pishiradi. Juda ajoyib. Men xudo xolasa Hamid og'am xizmatda. To'rtko'l tumanimizda ajoyib yangilik palovni nodab turibdi. Burunchlari so'llab turibdilar xudo xolasa. Gap bu shuncha narsa. Xo'p, To'rtko'l tumanimiz To'rtko'l Lilin ko'chada inshaalloh ajoyib yangilik, ajoyib yangiliklarni yetkazib boramiz. Xudo xolasa o'zgacha atmosferasi bilan ajralib turadigan yangi мороженое ochildi inshaalloh mana. Gap bu shuncha narsa. Bugun ochilishi xudo xolasa g'alamiz ochgan To'rtko'l tumani главный svetoforda yana. Главный svetoforda o'zgacha atmosferasi bilan ajralib turibdi yana. Muzqaymoq xudo xolasa bu yerda мороженое ham, xotdog, chizburger hamma narsa bo'ladi. O'zgacha atmosferasi bilan ajralib turibdi. Bolalar kelib bu yerda mazza qilib o'ynab yuraveradilar. Fotosessiya suratga tushaman ham zo'r ajoyib yer xudo xolasa. Мороженое lar o'zgacha bo'ladi, mazali bo'ladi xolasa. Endi bu yoqda ochildi. Bemalol kelib мороженое larni iste'mol qilib, mazza qilib yeyverasizlar xudo xolasa yana. Biraz skameykalarni qo'yib qo'yibdilar, chiroyli To'rtko'l tumanimizda bir ajoyib bir chiroyli yerlarni shunday quraversin, tadbirkorlarimiz ishlarini omad xudo xolasa. Yani juda ajoyib. Yurtimiz tinch, osmonimiz safo. Shuni tadbirkorlarimiz chiroyli yerlarni quraversin. Inshaalloh gap bu shunga narsa yani. Chizburger deydi, boshqa hamma narsa bor yana. O'zi svetoforda ko'rinib turibdi kelsanglar xudo xolasa. Bu yoqda 14 12 bizning ofis. Yana shuni manglayda yana inshaalloh. Gap bu shunga narsa. Доставка aytaman desanglar, прямо 14 12 telefon adreslardan xotdog mazali vajdan oldirib yesanglar ham bo'ladi. Juda ajoyib inshaalloh. Bugun sadaqasi, ochilish marosimi xudo xolasa hamma shu yerda To'rtko'l tumanimiz deylar. Xalqimizga osh bilan chiroyli qilib ochilish marosimini beryaptilar xudo xolasa. Sadaqalar qabul bo'lsin. Mashalloh, gap bu shunga narsani. Sallam chiroyli qilib tuzib qo'yibdilar. Juda ajoyib. Har doimgidek o'zimizni Hamid og'amiz shu yerda palovni pishirib xizmatda inshaalloh. Gap bu shunga. Bay bay bay. Inshaalloh. Juda ajoyib. Bay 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 bay. Mashalloh, juda ajoyib. Gap bu shunga. O'zimiz yana despatnikani kaptanida bo'ladi. Bu despatnika shuni yanında endi. Bemalol kelib oilaviy yaqinlar bilan o'tirib мороженое yeb ketaverasizlar xudo xolasa. Juda ajoyib.